Kime yakın olsa telefon sizler 17 milyon soma доставка etib beraman ana. Kelishib berasiz-kandan keyin. Pag'ani qo'l xayrisi, gap so'z 17 million so'm, o'rtoqlar, xudo xohlasa 8 oylik bo'g'oz mol. Birinchi tug'ish, yosh kelajakli bor narsa. Швед порода sig'irimiz, o'rtoqlar. Birinchi tug'ish narsa. Bola 200. Yine Necha sut bor bundan endi demak? 10dan ziyod o'xshaydi bu birinchi tug'ishda. 8 az azdan geç 8 anladı mı ha? 8 anladı. Öteki bu 4 litr sütten mesela bo'lmaydi bu. Azan geçi öye çelek anladı 18, qalğanda öcek emedi. Mal 10'dan ziyod suti bor. 17,5 bo'lsa 17,5. 500 demang, 17 million so'm neydi? E 17 olsa 17 alın. 17 million so'm, o'rtoqlar, zot narsani bolasi. Kelib o'zingiz ham ko'rib olaverasizlar. 3ni 4ni tug'amancha ham o'sib, ham sutni ko'paytirib qolaveradi, xudo xohlasa. 10'un absentli. 10'dan ziyod beradi. Kami 10ina. 10'un absentli. Bakayım. Me. O'zakini. Ikkinchi tug'ish narsa. Yediliklarni qaranglarmi? İnan bunu arkadan yerlerinden göğüs ötün. İnan. Canavar, xaltasini qaranglar. 3 milyon so'm qaytaman. Kime yakın olsa inanma. Sifatini umuman 18 dan kelsa yana kelishtirib berasiz. Aramni xudo xohlasa, telefonda ustunda. Keseli üstünde lekin Birinchi tug'ish narsa, 100% sog'lom, yeb ichak kasal sog'lom sutli variant mol kerak deganlar, xudo xohlasa, agar o'zaki bilan bo'lsa, kamida 24-25 millionlik narsa. Lekin bu yemini berib, agar o'zakini ayiraman desangiz, Beradi. 8-10 litr bemalol berib beradi. Buni ikkinchi bolasi turmayapti. Aha. Bismillah. Inangni yuvasitlari. So'skalarni uzunligini qarang. Inangni Beradi, beradi. Qaysandan saqsalar ham Xalta yuvasiqini. Gap so'z yo'q. Maxiran xaltasini asiyib göğsünü ana. Molni sifatini 6 7. So'skalar ham uzun. Assalomu alaykum, Azamat, yaxshimisiz? Sog'liqlaringiz Assalomu yaxshimi? Harmon ishlar bilan Hurmatli, jonlimisiz? yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Shukr xudo. Nechik ko'zingiz, jonlimisiz? Nechik mollar bor, xudo xohlasa, Rahmat, bugun? shukr xudo. Xudo xohlasa buyuk mollar xalqqa bir ayrim sabablar bilan tez-tez video atolmayapmiz-da. Bir ish boshlab qo'yganimizda, shunga buyuk xalqqa bir 15-20 mol chiqarib ko'rsatamiz. Biri-biridan yaxshi. Birinchi tug'ish, ikkinchi tug'ish, uchinchi tug'ish. To'rtinchi narsalar. Tug'ish ham yo'q bizada. Aha. Yosh oshpazini xalqqa ko'rsatamiz. Plamki sabab pisantlisini hafta davomida yeb ichari hozirgi kasalchiliklarda Xudoni saqlag'ay hech kimda bo'lmag'ay. Aha. Kasalchiliklardan vaksinalar atilgan, hamma vaji bo'lgan pisantliga beriladi mollar. Xudo Keladi, kimmi oladigan nasibasi bo'lsa, iloji bo'lsa doktorni kelib tekshirib ko'rib borsalar, bizadan ya ne bo'ladi dedik. Demak, birinchi chetdan mollarni ko'rsatib boshlaymiz. Adres Yangiariqda, Yangiariq centerda, o'rtoqlar. Birinchi nomerli moldan boshlaymiz, xudo xohlasa. Bu endi bo'g'oz variant axir, bu to'g'rimi? Mollarni nomerlab o'tamiz. Gelib bilmaydigan, musofirdan telefon etadigan bo'lsalar, yaxshi vaziyat mang'ag'a, gapingizga ishondim deydiganchilar, masalan, bizlar ham musofirda o'tirib shu oilam, elim, yurtim deb shu bir so'mlab yengiyman deb ketgan odamlarni ishonchini suiiste'mol etamiz. Nomerlab o'tamiz, qisqa aytaman, nomerlab o'tamizdan mollarimiz hammasi 100% pisantli, vaksinalar etilgan, hafta davomida pisantliga beramiz. Nomerlab Xudo o'tamiz, xohlasa. Доставка Xorazm, Nukus, Qoraqalpoq бесплатный. Gap yo'q. Birinchi nomerli molimiz, o'rtoqlar, xudo xohlasa. Yosh o'xshaydi bu eng azamat. Birinchi nomerli molimiz o'zina go'zal, yoqimli, xushro'sh, fermada bo'shirin, vaksinalar dermatitniki ham, keyin o'silniki ham hamma sanchilgan, yeb icharina pisantli. Bahosina keladigan bo'lsak 20 million so'm. Necha oylik bu? 8 oy bo'ldi bunga. Endi 40 8 oy. Kun uzoqi, xudo xohlasa 40 kun 50 kun atrofida doğup chiqadi. Nima uchun desa, buni bizlar ham fermadan olib kelib qo'yibmiz. Точный qo'limiz bilan qo'ymagandan keyin shu 10 kun зазор bilan qo'yib aytdik buni. Yine o'rtoqlar. Sog'liqlarini, sog'lomliklarini 100% pisantli. Yine o'rtoqlar, Yine. Birinchi tug'ish narsa. Buni yuvasiq, inan buni yuvasiq, Hurmatbek, inan. Doğgandan keyin ham pisantli, xudo xohlasa. Avvalambor xudo shu molimni kasalli, ya masalan, ishsiz, masalan, diqqatli yaxshi etib qarab tursa, doğgandan keyin ham pisantlatib beraman. Muoxiran o'zi arqadan Yine o'rtoqlar, xudo xohlasa yuvashlik hamma narsasini pisantli. Necha so'm aytamiz Inan endi buni. buni? Bahosina keladigan bo'lsa 20 million so'm, 8 oylik vaz, inan buni yelin arqadan yelin qo'zg'agan ko'rdingizmi? Yine O'ynatmay tut. Bu narsa, o'rtoqlar, doğgandan keyin kamida eng arzon ketdi deganda 22-23 millionlik vaj oladi, lekin 20 dan qaytib berasiz buni. 20 million so'm bitta don emas, Hurmatbek. 20 dan qaytiladi. Bundan 2 million so'm pul qaytaman, 18 million so'mga kim yakada olsa доставка etib beraman. Yo'q, 18 million demang. 2 million Kelishtirib so'm arzon pul aytib qaytib beraylik buni. Siz bilan men ikkimiz savdolashamiz-ku. 15 bering shuni sodalashimiz. Yo'q. Hech kim sodalashmaydi. Obunachilar ham sodalashmaydi. 15 million so'm o'zingizdan bozorni ko'rib bilgansiz, bo'g'oz emas, qisirdan bermaydi-ku buni. Axir siz aytganingiz ham bo'lmaydi-ku, kelishtirib bering 8 buni. Million so'm bu ana bola bo'ladi tez gulada 40 kunlik kunning ichida. Bering qaytib arzon etib. 18 million so'm, 2 million so'm qaytdi mana. Yana 2 million qayting 16 million so'm mana bitadi o'n bahasi. 15 desam to'g'risi mol bo'ylari baland narsa ekan, sifati. Molni sifati Bering endi. Qarang, qop-qora va yo'q deng. 4 million so'm 5 emas, 4 million so'm qayting bitadi o'n bahasi. 4 million Ay qaytdi. yo'q devermang, al uka berdim xalqqa rahmat Yo'q, aytsalar bo'ldi deng. Xalq olib xayr topsin. 2 million yomon aytmadim, baring gap so'zingiz sinmasa yana dastlab kelmam qo'lim shuni ichida 17,5 million so'm dastlab ketaman kim Azamat abi 500 1 million qaytganingiz foydasi yo'q. 1 million Ko'proq qaytib 501 million emas, 2,5 million so'm pul qaytib turibman. Yo'q, ay, men sizga 18 dan 2 ni qaytib bering dedim. Ha? 18 dan yana 2 ni qayting dedim. Yo'q, Ana 18 dan. bitadi 10 bahasi 16 Bana million qarang so'm. Yaxshi vaqtni cho'zsak hozir ikkimiz bilan xalq bizlar asalini ovni aytadilar. Kimga yaqin olsa telefon sizlar 17 million so'm dastlab ketib beraman ana. Gelishib berasiz kendan keyin. Qag'oni qo'l xayrasi gap so'z ana 17 ustida million so'm gaplashamiz. O'rtoqlar, xudo xolasa 8 oylik bo'g'oz mol. Birinchi tug'ish, yosh kelajagi bor narsa. Olgan odam baraka topadi xudo xolasa. Tug'gandan keyin 22-23 millionlik narsa kamida. Yurtdoshlar ikkinchi nomerli molimiz xudo xolasa navbatdagi molimiz bo'g'oz variantlardan. Nechanchi tug'ish bu? Birinchi bolasi. Birinchi bola tufanan. Birinchi bola, kelajagi bor narsa. Hurmatbek, firmadan olingan mollar bular. Aha. Kattasına pulim yetmedi. Kichkina raqamdan olsam shu bo'g'ozimni olsam edi, shu mollardan deb niyat etadiganchilar uchun inan. Toza xo'jalik ham bo'ladi, yosh katta xo'jalik ham Xudo bo'ladi. Xolasa yana shunchalik o'sadi. 3 ni tug'amancha gelib ko'rib o'zingiz ham ko'rib olaverasiz. Necha oylik bo'g'oz endi bu? Bu 7 oylik vaj bu. 7 oylik bo'g'oz. Avang. Bundan 8 lekin bir firmadan chiqqan bular hammasi. Ha. Bu rossiyskiy poroda sig'inlari bolalari o'rtoqlar. Kelib o'zingiz ham tekshirib ko'rib olishlaringiz mumkin. Mollar tushunadigan yurtdoshlarimiz o'zi biladi. O'jak narsa birinchi tug'ish 7 oylik bo'g'oz. Necha so'm aytamiz? Bahosi bilan Arzonroq aytib bering buni, darrov rossiyskiy deb qimmat aytmang buni. 20 million so'm. Necha so'm qaytamiz? Bundan ham ana 19 dastlab ketib berib bilaman. 19 deydi. Bu ko'proq qaytib beralimi? 7 oylik bu yoki 8 oylik edi 7 bu. Oylik bo'lsam bu bo'g'oz bu. Bularni tug'ilib tushgan o'jak bizni paloncha so'm pul olib tushadi-ku. Ha qarang, asa sodalashib o'tiribmiz. Paroda boshqa demaysiz. Nima uchun desa bir oy ko'p vaqt oladi bu orqaga nisbatan. 2 oy 17 oladi. Million so'm gelib ustunda savdosini aytadilar. Mayda chudatib o'tirmang endi 17 18 demang. Mana 1 million yana qaytaman deb 2 million 19 so'm bo'ladi shunda 18 Yo'q, bo'la qo'ysin shu. 17 million Asa so'm. buni qo'ying. Gap so'zingiz siz ham gap men ham gapimni sindiraman. 17,5 million so'm ana. Ay 500 ga satmang, bering Yomon endi shuni. aytmadim, 17,5 million so'm 2 Axir gech bo'g'oz bu, bering endi. Ikki Orqa oy- masalan 1 oy tug'adi. Ha bu 2 oy tug'adi bu. 17,5 bo'lsa 17,5. Ha 500 demang 17 million so'm Ay neda 17 17 bo'lsa 17 oling. 17 million so'm o'rtoqlar, zot narsani bolasi gelib o'zingiz ham ko'rib olaverasizlar. 3 ni 4 ni tug'amancha ham o'sib ham sutni ko'paytirib boraveradi xudo xolasa. O'zlaringiz ham tekshirib ko'rib olaverasizlar. Ana, 100% pisandli. Shuni aytib o'ting. Masalan 7 oylik bo'g'oz-ku. Tamam. Kimmi masalan uyingda bo'lib, men shuni uzayda tekshirib oling desalar jon ustuna. Kelsinlar, uzayini kelib, doktorini kelib tekshirib. Qo'l soldirtirma, uzayga tekshirtiraman. Ha. Tekshirib ko'rib olaversin, nima uchun men ham olgan vaqtim uzayga tekshirtirib olganman bularni. Xolasa qo'l soldirsin, xullas Yo'q, qo'l doktorlarimizni. Ava, qo'l endi bo'g'oz vaja, 7 oylik vaja qo'l solib bo'lmaydi. Aytadi. Ha. Uzay bo'lsa gap yo'q. Gap yo'q. Gelib ko'rib yana ustidan savdosini aytadi. Sementala qo'yilgan ichi. Yurtdoshlar 3-nomerli molimiz xudo xolasa. Bu endi yakka variant o'rtoqlar. Suti bor. O'jaki yo'q, o'zi. Bu firmadan o'kichasini bir qarindoshlarına berganlar buni. Aha. O'zi toza tug'ib, suti bor. Kim Suti bor, ya. Masalan sutni ishlab sutini sog'ib ichaman deydiganchilar uchun sutda dim ajoyib birinchi tug'ishini, yuvoshligini, yeb ichadi sog'lomligini umuman hafta davomida pisandli 6-7 atrofida suti bor. 6 Hozirgacha 6-7 atrofida. Yuvoshligi, sog'liqlarni ham ko'rsatib bering endi. Yuvoshligini, nesini umuman gap so'z yo'q. Bismillah. O'zi yeb poylangan emas, tamom Hurmatbek. Ha. Bandan keling shuni. Ana. Bismillah. Inan bunga qarang. Yeb poylangan emas. Qidiqi bor mana. Yo'q, qidiqi sog'in vaqtingiz az deshana chiq. Ana. Sizni uyingizga borgandan keyin ham sog'ilish ham mana narsasini pisandli xudo xohlasa. Molni Ham hafta birinchi davomida tug'ish. pisantlida turibmiz-ku. Sog'ilishi, yeyish, ichishi, masalan, ana ina. Boyan 1.35 bor kamida, kichkina molimiz. Malın sifatini umuman gap so'z yo'q. 7-8 atrofida suti bor. Birinchi bolasi. Aha. Doğandan endi buni doğup bir почти bir oy bo'lgan bunga doğandan. Keyin o'shakini olib qolib o'zini ikkiga oldim bundan. Necha so'mdan kelishdi? Bahosini keladigan bo'lsa 21 million so'm. 20 dan necha so'm qaytamiz? 20 dan Ava. 2 million so'm bo'ladimi shunda? 20. Ya qo'y, 19 aytmang, ko'proq qaytib bering buni. Boring, gap so'zing sinmasin. 3 million so'm qaytaman. Kim yoqadan olsa inama. Sifatini umuman gap yo'q. 18 dan kelsa yana kelishtirib berasiz. Arianni Xudo xohlasa, telefonda ustunda. Kesalar ustunda, lekin Birinchi doğuş narsa 100% sog'lom, yeb ichak kasal sog'lom, sutli variant mol kerak deganlar, xudo xohlasa, agar o'jaki bilan bo'lsa, kamida 24-25 millionlik narsa. Xudo Molni xohlasa 18 million so'm kelib savdosini ustunda aytib olaverasiz. Sog'ib ko'rib olaverasizlar, xudo xohlasa. Doktoruna kelib tekshirib ko'rsinlar. Sog'ib gelib sog'ib ko'rsinlar, hamma vajini yeb icharine don, sog'lomligini don pisentli beraman. 3 nomerli molimiz, xudo xohlasa. Havo durishini qaranglar, tufalan, tufalan. Sutli variant. Yurtdoshlar, 4 nomerli molimiz, xudo xohlasa, navbatdagi molimiz bo'g'oz variant endi bu, to'g'rimi? Yetilgan. Xudo xohlasa. Yetilib turibdi jonivor. Yetilgan hafta uzoqlasa 10 gün. 10 gün. İnan bunu arkadan yelini veren size gösterip verin şunu. İnan bunu. Mana o'rtoqlar. İnan. Xudo xohlasa hali hafta 10 kungacha yana shunchalik yelayveradi bu jonivor. Bu doğacak vakti iyiden şişiredi-ku hali muakran. Zazor ko'p bunda hali. Qarashqina desangiz 10 litrdan kam bermaydi bu narsa, xudo xohlasa. Malını alıp ko'pmiz, ondan pesine süt almaq bundan. Ha, Bu ya korkadığın gelirli üçün mələkəsini aşırmaq adım əcaib. Falan falan. Mal üçüncü balasına Bo'g'oz hangisi? Xudo xolasa doğadı. Uzoqi 10 kun, bo'lmasa undan oldin raqamda bo'lishi mumkin. Mol boqadigan yurtdoshlarimiz ham o'zlari yaxshi biladi. Kam 7-8 pisentli. Kamida- Yemini bersa 10 dan kam bermaydi, xudo Endi bu xohlasa. vəzə, indi banımız issiğa çıxsa, göyki otlu mazalısından pişkənindən verib şu yeminə yesin, 10 dənə süddən pəsinə süd düşməydi bu. Necha so'mdan kelishtirib Bahasına gələn olsa neçənci nomerli oldu bu? 4. 4-cü nomerli. 24 milyon som. 24 demang, doğgandan Lekin keyin Kur öküz ketsin o. doğan ekan bu. Mən Ha. kur bir balasından doğdurub görmədim. Ona Aha. acım verməy dedi. Kur öküz doğar dedi egəsi. Necha so'm qaytamiz? Şu gap şu. 20 so'mmi? 1 milyon som. Yo'q, 1 million so'm deydi. Men 20 da arzon bering dejak edim, yetilib turibdi ekan bu jonivor. Ayı günü pişkən və yeşirdən verməydi. Bu. Bering 20 million so'm. Yo'q, Bitada 10 bahası, boshqa savdosi bo'lmaydi og'a. 22 milyon som bitadan Yo'q, 22 demang, mana 2 million разница turibdi o'rtamizda og'a. Yaman baha aytmadım. Tekkiz bitada 10 bahası va rahmat aytib olib ketsinlar shu molni. Toza xo'jaliklar 20 million so'm. Yo'q, bunu əməllət Ha bilməm. yo'q devermang, Mən bering. bunu üzüm uyumda boğan emas, pul sanab boğanman. Mən baran vaxt 26 milyon som baha aytqanlar. Endi aytilishi bo'laveradi-ku uni. Men ham Boring yaxshi, siz ham 30 ayting da 10 ni qayting. Endi u göz boyamaçılıq. 20 bering shunday Göz qilib. boyamaçılıq nama gerek. Gapsingiz, so'zingiz sinmasana. Hech kim aytgandan bermaydi zamat ha. Bering qaytib. Doğru ana 2 milyon som qaytdim ku shuni sen. Yo'q, ey 22 dan ham qayting. Yenə mi qaytayman? 20 atali tekiz. Yo'q, Sodalashib o'tirmanglar. Yo'q. Bunda ko'p menga ko'p minus aytasiz, hurmat. Bering qaytib. Qatavermasangiz bir arzon arzon aytib beradi mollarni. Qarang, gapingiz, so'zingiz sinmasin. Xalq uchun shunchalik tortishasiz. Yana 1 milyon so'm qaytaman, yandan qaytni aytmang. Kimga yoqadi Men aytibman, gelib ustunda savdo Qag'onni qilinglar. telefon etsinlar, kelsalar ustuna kelib ko'rsinlar. Pishib turgan narsa o'rtoqlar. O'kcha dog'a qo'ysa, xudo xohlasa nasibalarınız bo'lsa, kamida 24-25 millionlik beradi. Mal 10 litr sut bergan. Gelib ko'rib ustunda yana savdosini aytib olaverasizlar. 4-nomerli molimiz pishib turgan narsa. Yurtdoshlar, 5-nomerli molimiz o'jak-ku bu чистый, ay. Inan Baland, zotni baland. zo'ri. Rossiyskiy порода sig'inlarning bolasi deymiz. Yana o'rtoqlar, so'z isboti bilan hammasi rossiyskiy порода sig'ir чистый bir ko'pya bo'lib turibdi. Rossiyskiy порода sig'inlarning bolasi yana jonivor. Necha oylik bu endi bu? Buna qarang, yellarına qarang ana. 8 oy to'liq doldi bunga. 8 oylik. 8 oy dolib o'tdi. Birinchi verib boshlagan ekan. Birinchi bolasi 8 oy Evet. dolib o'tdi. Vani bani bir oya dolib chiqadi xudo xohlasa. Чистый российский ni beda doğulub kala bo'lgan vajina. Falan. Mal o'zini Ikki deyishdi balang. Lekin avang, bunam göz öteli Galışteyn degan vaj emas. Shuni ham aytadi. Чистый zotni российский diki. Inan, mana Galishten bo'lsa oriq bo'ladi u. Bunga qarang, yoshini ham ko'rsatib o'ting. Ina. Ikki deyish o'rtoqlar. Bu xudo xohlasa 8 dish bo'lincha nechalik o'sishini xalq o'zi mendan ham yaxshi biladi. Fermadan oldik. Ichida semental yuribdi. Kimni nasibasi bo'lsa olib xayr topsinlar. Sutlari doğandan keyin ham xudo xohlasa pisandli o'rtoqlar. Avvalam xudo kamida 7-8 litrdan boshlaydi kamida. Bu 7-8'de emas, inanma yuvasıqlar. Mən Tamam. qo'lim ondan görsənəmi? Görüntü tuttu. İnan. Malını sipalasan xəzət edəcən canavar inan. Yer qo'yib haqqı deməz. Zot narsani bolalar. Zatni zo'ri. Falan. Bunların necha so'mdan kelishi? Bahasına gələn olsa, rossiyskiy parada sementala qoyulğan, içindəkinin nə bo'lishini Xudanın özü biladi. Aha. Bizə indi rossiyskiy deb bunu sementala qoyulğan deb özünü o'xshatib olsa, əməsini o'xshatib, əməsinə mi, atasına mı bunu neçə olish Xudodan. Xullas zot narsaga qo'yilgan. Zot mindivajani fermada bak xasaki vash qo'shmadilar-ku. Falan. Chiroyini qaranglar molni. Bahasına gələn olsaq, rossiyskiyni bahası 25 milyon so'm. Kattasini olib bilinmi? 50-60 millionliklarni dedi desalar inan. Doğadan joyiga. Bali birinchi doğuş, uchinchi doğushgacha dahshat narsa bo'ladi bu xudo xohlasa o'sib. Mana 25 dan ham qaytib bir chiroyli baho aytib beradi Buni buni. bir yeri bor da. Bu vajni olgan odam bu bizani issiq sovuqimizga moslashgan. O'zi beri doğulgan. Iqlim. Bizani iqlimga moslashib, pogodamizga moslashib, doğrayib chala bo'lgan vaj. Yomon baho aytma 25 million so'm. So'm qaytasiz shundan bundan. Ben qarang 25 milyon qimmat aytdim mi? Yana kelishtirib bering buni. 27, 28, 30 milyon aytmadim-ku. 8 oydan o'tgan vaj, чистый zot vajina. 8 oyda o'tgan vaj. Eng zo'r, masalan, parodali vajina. 25 Pulini milyon. qaytaman buni Boring arzon aytib gapni beraylik. sinmasin, yana 1 milyon so'm qaytaman. O'jak narsa bu ko'proq qaytib bering buni. O'jak narsa lekin enalik sharafina muyassar bo'lgan. Xudo xohlasa tez bo'ladi. 50-60 millionlikini olib bilinman desalar uchun inan. Mana qarang 3 million 4 milliondan men uchun yana 1 million so'm qaytib bering 23 million so'm kelib ustunda ko'rib olaveradilar. Bo'ldi. Mayda chuyda 23 million so'm 23 gaping. million so'm. Lekin bu narsalar doğandan keyin вообще boshqacha narsa bo'ladi xudo xohlasa. Olgan odam baraka topadi. Birinchi doğush narsa. Kallaga qarasangiz ham zotni bu shoxi go'jirgan emas, чистый to'qol vajdan bu yana. O'jak vaj, Inan, o'jak inan. falan. Ko'rinib turibdi nechik vajdiki. Kelib ustunda yana savdosini aytib olaverasizlar xudo xohlasa. Kami 7-8 litrdan boshlaydi. 10 dan beradi xudo xohlasa. Qarash qilib boqadigan odam bo'lsa. Ben qarang buni masalan bizam video chiqarasiz-ku, Tamam. 2-3 kunning ichida mollar sotilib bo'ladi-da. Tamam. Hafta 10 kundan keyin telefon etib shu molni so'rab, yo'q desalar, ey bular yo'q-ku, yo'q gapni aytadilar. Maqsad buni biza sotish. Ha. Balkim buni nasibasi kelib yarim soat ichida sotilib ketami? Falan. Lekin molni zo'ri. Kim olsam zo'rini oladi xudo xohlasa. Farishtali sifatli vaj. Falan. Turishini qaranglar janovorni. O'rtoqlar 6-nomerli molimiz xudo xohlasa adashmasam. Janavor. Bu ya украинский sementallara gibrid o'xshaydi bang. Semental украинский ikkisi gibrid bo'lib chiqib, shulardan bo'lgan bola. Yelinine qaranglar. Birinchi doğushmi bu yosh o'xshaydi? Mana qarang, inan yilini 8 oyda bo'lib o'tgan buni inan. Falan. Ko'rdingizmi? Yana Xudo xohlasa- yelinlarına qaranglar. Bir oya doğib chiqsa, Kami 10 ni beradi nasib. buna yilin ova 10dan ziyod berib biladi. Xaltasi o'zi 8 oyda Ha. o'tgan emas. Birinchi doğush o'xshaydi. To'g'rimi? Yoshdan san o'xshaydi ku. Birinchi bolasi ova. Birinchi bola. Falan. Чистый to'qol kelak. Lekin bu dum sut oladi emas. Ha, hozirda o'zi Sutda shunchalik ishlaydi. yenib yuborgan bu jonivor. Ova. Falan. Yuvoshligi hamma narsasini pisandli qilib sipalab ko'rsating buni bir. Ey doğandan keyin ham pisandli bu vajda. Falan. Duruşuna Avvalambor qaranglar. Xudo omon sog' do'g'ay. Bunga qarang. Inan. Ina, Inan buni yuvosliklar. Falan. Bu vajda kamdan kam chiqadi-ku. Haqiqiy Ham dahshat bir yili zo'r bor. bo'ladi shu xudo xohlasa. Inan. Xaltaga qarang. Jonivor. Shu narsalarni sig'ir etsangiz, u 7-8 yillab 7-8 bolasini olamancha sutni kam etmang, xizmat etadigan narsa xudo xohlasa. 7 sog'liq o'ltiradigan bo'lsa, lekin vaksinalar hammasi 100% etilgan. Necha so'm aytasiz buni? Bahosini keladigan bo'lsak, bahosi 27 million so'm. 27 million aytilishi. Ova. Bu gibrid variant o'rtoqlar, местный mol emas, hali bu 3-chi, 4-chi doğushda polni 15 litrdan ziyod sut beradigan narsa bo'ladi shular 3-chi doğushda. Necha so'm qaytib beramiz buni? Bu 27 million so'm dedikmi? Qimmatroq ham aytdingiz, ko'proq qaytib bering. Mana 1 2 da ham baho bo'lmaydi endi. Men 25 aytarman ekan sizlarga. Qarang, Messi molni bahosini men rossiyskiy berib berajakman-ku. Asa qayting shunda aytib. 2 million so'm qaytami, 25 million so'm. Yo'q, ay 25 dan ham kelishib bering buni. Ha, salkam bir oy kutadilar buni, Azamat ha. Molni ichida xudo xolasa zotnam zo'ri bor, Hurmatbek. Endi o'kicha dog'a qo'ysa lekin Zotmi? Xudo xolasa tufalam. Oyi kuni pishib o'tirgan ras, masalan, ukrainskiy bilan semental chiqqan vajina. Bitta o'rnatib dangalatib baho Besh. aytalimga qaytin. Yo'q, hey 25 bo'lmaydi. 2 million so'm qaytaman Messi molni plani. Kelishtirib arzon aytib bering buni. Bundan ortiq lekin men qimmat Aa, aytmadim Messi o'shada. Mol masalan 10 litr sut beradi, 10 ni beradi 25 million. Endi bu zotdan lekin bu buni qaytarib o'shada bundan ziyod berib biladi. bir oy kutadilar buni og'a. Boring yaxshi, shunchalik tortishdingiz, yana 1 million so'm ona. Yana bir demang, jupindan 2 million qaytasiz, men ham ko'p qaytingdanman. 21 22 danman. Ana 23 million so'm yangi molni bahosi, xohlasalar bunasi, xohlasalar buni. Endi tortishmang og'a, bitadi o'n bahosi. Meyda Tamam. chuydatib o'tiribmiz 500 Yani qarang, 400 deb. bu bundan eldin doğadi bu. 50 90 bering shuni. Bo'ldi gap. Bitadi o'n yeri. Bo'ldi gap so'zi sinmasin. 23 million so'm. 24 million so'm. Yo'q, 23 million so'm. Bo'lsa telefon etsinlar. 23 2 million qayting dedim. Qo'y 25 dan ham. Bering endi berdim dedingiz. Bo'ldi. 23 Bitadi million o'n so'm. bahosini. Yaqadan Kelinglar. olsalar telefon etsinlar, xohlasalar uyingda o'tirib chiqqandan telefon etsalar dostavka etib beraman shuning ichida. Sifatına e'tibor beringlar. U 7-8 bolasini alsangiz ham sig'ir sutini kam etmay bemalol xizmat etib beradi on narsa. 5-nomerli molimiz. Oslonoy hozirgi kasallikda Xudoni o'zi saqlay, o'sil kasal hamma yerda chiqdi. Ha. Mening mollarim vaksinalar polni etilgan. O'zim olganimdan keyin o'zime o'zim kasalni sotib olinman. Sog'lom va vaksinalar hammasi etilgan. Sinovda o'tgan. Doktorlar Yana tekshirtirib olaverasizlar. Doktor maktab tekshirib ko'rib olsinlar. Xudo xolasa 6-nomerli molimiz. Yurtdoshlar 7-nomerli molimiz xudo xolasa navbatdagi molimiz bo'g'oz variantlardan tufalam. Durjuna qaranglar. Nechta narsa endi bu? Sementalni bolasi B'dan tug'ilgan. Tufalam. Bugungi videodagilarni aytdim-ku, hammasi bir-biridan zo'r, sifatli zotlar, Zot narsalar. Semental har xili zotli vajda. Bu birinchi tug'ish haqida to'g'rimi? Birinchi tug'ish vaj. Ko'p o'sadi bunga qarang, sifatini qarang. Buni gavdasini iriligini qarang. Sifatına baho bering mana. Necha oylik bo'g'oz endi bu? 8 oy bo'lgan bunga. 8 oy. Xalasalar UZIga kelib tekshirib, ya xalasa doktorni kelib tekshirib ko'rib olsinlar. Buni yuvoshchiqlarni ham sipalab ko'rsatib. Ben bering qarang, bu yana arada buni xudo yoshini ham ko'rsatib o'ting buni. Bana keling. Ha, dishini, siz- dishini Ava. ko'rsating, dishi. Aslan bunga qarang. Dish buzganmi ekan bu jonivor sementallar, lekin bu gavda bilan hali uncha dish buzmaydi. Bunga qarang. Dish buzmagan yana ko'rdingiz ham, tufalam. Lekin ya Messini zo'r deymiz-ku, shulardan ham baland bu. Bo'yi kaminda 1.40 chiqib qoladi, 1.35. Shu mollarni Messi mollarni puluna beraman. So'm aytib berasiz. Shu mollarni Messi molni puluna beramiz xudo xolasa. Necha so'm? 31 million so'm. 30 Inan- Messi molmi Azamat ha? Ho, inan semental. Yaxshi Ichidagi pulini qaytib semental. bering buni pulini. Endi buni necha taqqasak ko'rsangiz ham, endi Xudoyim sog' omon do'g'ay, sementaldan tug'ilib tushgan bolasi bir go'llikini xalqni o'zini hozir faloncha so'm deb aytmay, xalq o'zi yaxshi biladi-ku. Maqan doğgandan keyin satsinlar. Uni 31 32 pulni qaytalim buni. Arzon aytib beraylik xalqqa. Messi molni puluna beraman. Dedi. Bo'ldi gap yo'q. Anam Qayting bakalım. 30. İnan. İnan. 25. İnan 30. Yelena Qayting molni bahosini qaytib bering. 30 million Messi molni nechida Messi molimiz masalan 7-8 litracha sut beradi. Dum zo'ri 10 litr. U mollarimiz 25-26 million. Ha buni Messi'ning puluna beraman dedingiz. Endi pulni qaytib bering. Varan ana yine 2 milyon so'm. 3 Qo'rqmang, milyon so'm. qo'rqmang qaytavering. 28 milyon so'm kime yaqadan olsa inan semental. Doğandan keyin yakmay eğer ko'nglidan o'ynamayacak olsalar 30 million o'zim qaytarib olaman. Pulni qaytib bering buni. 30 milyon so'm. Men ham 1 million qo'shdim ana 26 million so'm. Yo'q. Anan 28 milyon so'm. Kelishing buni, kelishing qaytib bering buni, yo'qlayvermang. Arzon aytaylik Ben molni qarang, siz bahosini. bilan men ikkimizni tortishganimiz bilan foydasi yo'q. Xalq ham kelib, shu hurmatni yana tortishgan pulni olib ketdim-da kelib mendan mol olgan odam o'zi yo'q. Keyin keyin ham kelisham 27,5 million so'm kim yaqin. Asad 8 etamiz shuni, 500 demang. Men u kelgan odam bilan ham tortishaman hozir. Zal yo'q, qaytib beraman arzon aytib. Bo'ldi, 27 million Ana so'm. 27 million so'm. Bir oya doğadi xudo xolasa. Xudo nasib 8 etsa. oy bo'lgan janavar. Kelib ustunda yana savdosini aytib Lekin olasiz. molni Lekin zo'r narsa. Doğgandan sifatini haqiqatda o'zingiz aytavering. Xudoyligi keyin 30 dan ziyod ketadi doğgandan keyin xudo o'zim xolasa. peshonama surtib olaman 30 million so'm. Tufalam. O'zime doğdurup 30 milyona sattı. Hozir men 27 milyon so'm 8 oylikmi? Ha. Bir ayda 3 milyon so'mlik yemaydi, 30 million oriyanda bo'ladi bu mollar. Gelib ko'rib olaverasiz. Olib foydalanuvchi uchun ham yaxshi vaj bular. Tufalam. Yurtdoshlar, 8-nomerli molimiz, xudo xohlasa, navbatdagi molimiz ona bola variantlardan местный ni zo'ri. Красный stepdanmiz. Gibrid qo'shmaqa narsa, местный ni zo'ri yana. Necha sut bor bunda, Azamat aka? Ozon giyichi 6-7 litr sut oladilar, qolganini o'jakana qo'yadilar. Yana janavor. Lekin bu yemini berib agar o'jakini ayiraman desangiz 8-10 litr bemalol berib biladi. Buni ikkinchi Yerlarni bolasi qarang. Hurmatbek. Aha. Bismillah. Enang vositalari. So'skalarni uzunligini qarang. Enang buni Tufalam, tufalam. Kaysandan saqsalar ham Xalta yuvashlikini. Gap so'z yo'q. Maqran xaltasini asib göstərin ana. Yana janavor. Malni sifatini 6-7 So'skalar ham uzun uzun. 6-7 degan version bemalol o'ynab berib biladi. Inan o'jakan Mickey Mouse'dan Ziyod ham beradi. Kam aytilib turibdi Men o'rtoqlar. kami ayttiribmiz. 8-10 dan olib bilasizlar. Yemini berib qarashgan aytadigan narsa. Necha kunlik bu o'jak? Mana endi 10 kun bo'ldi. 10 kun. Hali endi sutga kiradi hali bu. Sutga aylanib bo'ldi. 20 Endi. chilladan chiqqandan keyin ana xudo xolasa sutni ko'paytirib boraveradi. Yemishini berasizlar. 8-10 litrgacha ham sut berib biladi 10 narsa. Buni Kichkina mol emas. Xaltaga qarang yana. Yana. Tufalam, tufalam. Suti bo'lmasa nedan Xaltaga bo'ladimi qarang. deyvach. Ikkinchi bolada yana. 6-7 deb shuni aytiribman. Hali yana o'sadi, yana sutni ko'paytiradi bu jonivor. Buni keyingi xudo bolalarni. xohlasa olgan odam xudo nasib etsa, men 6-7 deyaverdim. Mal 10 ni berib boshladi deb so'nsa qiziqli bo'ladi. Hay hozir ham 8 litr suti bor-ku buni. Shu 6-7 8 endi masalan kam aytganingiz yaxshi-ku. Kim har Tamam, kim tamam. har xil etib boqadi. Balası ham yana rossiyskiy o'kizdan chiqqan jonivor. Unajin narsa o'zidan ham zo'r sig'ir oladi sutdan. Dahshat vaj bo'ladi molni peshonasini kallaga qarang buni xo'shro'ylikini inan. Hozir chiqib turgan zotlardan bu. Inan. Tufalam, tufalam. Zotli zo'r bo'ladi xudo xohlasa. Ma. Necha so'mdan kelishtirib Bahosini keladigan bo'lsak, ana bolani bahasi 30 million so'm. Ana bolalar ham arzonroq aytib berali. Gap yo'q, bo'ldi anang. Bundan Men qayting deb aytolmaydi 10 darajada bir qaytib tashlang bir skidga aytib. Sen qayting degan gapni aytmaysan ama to'g'ri 2 million so'm emas, 3 million so'm pul qaytaman, 27 million so'm. Ana endi men aytaman Azamat aka, men 25 ga tusharmagan istaverdim. Harobat. Kelishtirib bering buni arzon aytib. 30. 25. 27 million so'm deb yomon aytmadim. Qayting degan gapni aytmadim. 1 million so'm qayting qolsa savdosi. Yo'q, üstünden oryandan 25 dan. Yo'q, Yo'q, oryan- hech kim aytgandan bermaydi. Kelishtirib bering buni. Yo'q, oryandan men o'limman, qo'limdan kelmaydi. A qaytasiz, ne uchun qaytib bilmaysiz? Kelishtirib bering buni. Gap so'zing sinmasin, tartishib az yog'i shag'adi. Yana 500 ming so'm qaytib beraman ana. Oryandan Qolgan savdo ustunda. Ava. 26 million 500 ming so'm. Kamida 6-7 litrdan pisantli. Lekin bu narsa xudo xolasa hozir ham 8 litrdan kam suti yo'q. Gelib ko'rib o'zingiz ham Yana ikkinchi bolasi. Xizmat 8 etadi. nomerli molimiz. 3ni 4ni doğamancha ham o'sib ham sutni ko'paytirib boraveradi jonivor. Tufalam 9 nomerli molimiz shved порода sig'irimiz o'rtoqlar. Birinchi doğuş narsa. Bola o'kiz. Yana Tufalam. o'kiz. Necha sut bor bunda endi Azamat aka? 10dan ziyod o'xshaydi bu birinchi doğuş olsam. 8 az azan geç 8 anladı mı ha? 8 anladı. Öcekiyizden bu 4 litre sütten mesela bo'lmaydi bu. Tufalam, tufalam. Azan geçi öye çelek anladı 18, qalğanını öcək yemədi. Mal 10'dan ziyad sütü var. Tufalam. O'ja kamali bir 10 kunlik bo'lganmi yo haftalikmi? He? 10 kunlik bo'lganmi yo haftalikmi? Həftəlik ver. Buna qaran, Həftəlik. buna qaran yuvaşlıqdan, buna canavarlar. Muqqat bilan Sağ məndə də bu birinchi ilə. doğuş olsam. Hı. Tufalam, tufalam. Sig'ir sut ekan buzmay turishini qaranglar. Axı bu vəzə Şveddən vəzəriniz. Dım, Niyə? yəni nəhayət vəzə bular. Ikkinchi, uchinchi doğushda sementallar bilan polniy raqobatlashib biladi. Onun sut bo'yicha ham, go'sht bo'yicha ham xudo xohlasa. Buna qaran indi xaltağa. Mən 8-də baytırıbam ku. Ha, kami. Ondan Mal kam suti yo'q 10-dan molni. arayanda, 10-dan arayanda bir mala süt verib bilədi inan. Tufalam. Balası yenə ökütçə. Enasini mutaqaldiradigan vajada. Kəlləni nə oxşatdınız? 8 ham demin. Kəlləni nə oxşatdınız sığını? Cinyələkliyi. Ya tuyani yugundik bu janivor. Ay. Çisti şiviyet vəcdan. Muaxiran Salam, balasan salam. kələk oladı mı? Çisti. Xudo xohlasa. Balan kəlləsini göstərib bana. Buni 8 ham demin yana bir 15-20 kundan keyin lekin. Bir mel sog'ib, bir mal o'jakni tagina yuvarib qo'ysangiz, enasini mutaqaldiradi shu narsa xudo xohlasa. Malı azı ondan pəsinə süt vermiydi bu özü. Mən indi kəm saytırban, hər xil adam badan bakadı on. Ha, Köp bunu bakkan adam. İnan kəlləyə qaran çisti kələk. Tufalam, tufalam. Buna qaran Yana o'kiz janivor. ökütçə kəlləni duruşana qaran inan inası. Tufalam, tufalam. Gələcəkdə çempion öküz olub yetişədi xuda xalasa. Malını, sağlamlığı, yeyiş içinə, sütünə umuman gap bo'lishi mumkin emas. Yuvoshlikini, kichkina qizlarni to'g'ri, ina. Ina zanavor. Kichkina qiz ham teyna kirib sag'adi. 100% pisandli o'zi buni zot narsalar dapak suzaki bo'lmaydi ko'pincha. O'zi 100% dapak suzak bo'lmaydi bu vazda. Yipini ham o'zim kelib soldim buni, fermada bo'sh yuring. Bitta so'mdan O'kitcha Rossiyskidan qochgan. Mi чисто российский vajina. Bahosini keladigan bo'lsak, shvetimizni bahosini 35 million so'm. Yo'q, ey, 35 demang, kelishtirib arzon aytib bering buni. Yomon baho aytmadim-ku. 30 million so'm asa. Yo'q, 30. Qayting 5 ni. Yo'q, 30 amallab bilmayman. Yo'q demang, kelishtirib bering arzon aytib. Bola чистый российский vech. O'zi birinchi bolasi чистый, sog'lomlik yeyish ichishine gap yo'q. Shvedni o'zinan. Mana minnatimiz. Siz 30 deb ko'proq aytib berdingiz narsani. Yo'q, ey, 5 million so'm 2 million qayting. So'm, 3 million so'm qaytaman yaqin bo'lsa ana. 3 million kichkina mollarda qaytasiz. Bundan ko'proq qaytib bering. Doğulup tushgan o'zakini ham qarang buni. Endi bolasi o'kitcha deb darrov unchalik baho aytmang, kelishtirib Molni bering. Sifatini qarang, men emas, molni sifatini qarang. Hali birinchi dog'ish baho. Bu Sig'irni 15 durishini qarang. Dedi, 35 ta qoldirsangiz ham bo'ladi dedi. 32 million so'mda qoladi ana. 30 million so'm. Yo'q. Bitadi onun bahosi. Kime yaqin bo'lsa telefon aytsizlar. Yo'q, ey, telefon miydilar, buni qaytib bering buni. Telefon masala o'zimda qoladi, sog'ib ichaman. Asarlaymiz buni. 1 million Okey. So'm qaytmasangiz bo'lmaydi. 31 million so'm. Endi qaytinman demang og'a. 500 400 deb meydalamang. 1 million so'm qaytasiz, gelib ko'rib olaveradi. Olsinlar, kime yaqin bo'lsa xayr 31 million so'm. Xayr Bolasi topsin. o'kitcha o'rtoqlar. Xayr topib o'kitchalarni to'ylara boqsinlar, lekin avvalam Xudo o'jakini doğganında ham sifatli doğdu. O'jakni kallasini qarang buni. O'kitcha narsa. O'jakni hali haftalik vajni kallani bo'lgandan qarang, doğulib tushganini Falan. kelajakda dum boshqacha vaj bo'lib yetishadi bular. Bir mel saqsinlar, 5 litr berib biladi bir melni, ozonlikini. Ha. Keyin teyini berib qo'ysinlar, shu 5 litr sutingiz bir katta xo'jalikdan amaliydi. Endi bu o'kitchasidan peyda topib biladilar. Shu narsani sutuna qiynalmay 3 oy teyina yuvarib qo'yinglar, yangi yilda narsani muta qoldiradi, yangi yilda endi xudo xohlasa. Xudo nasib etsa. 9-nomerli molimiz 31 million so'm shved порода. Aziz yurtdoshlar, 10-nomerli molimiz xudo xohlasa чистый, черный пёстрый порода sig'irimiz. Inan Sig'ir ham yosh o'xshaydi. Ikkinchi bolasi. Ikkinchi bola. Inan zotni zo'ri xudo xohlasa. Oyoqni ozgina ochib ber. Falan. Inan Yeline qaranglar o'rtoqlar. inan ikkinchi buni tovush. Yelini Ondan ziyod ham uni usti. O'nidan pisantli. O'ndan ziyod beradi. Kami o'nidan. O'nidan pisantli. Baqay, ma. Mo'jakini. Qarang. Bak. Ikkinchi dovush narsa. Iriliklardan qaranglar buni. Inan buni arqadan yelinlarni ham ko'rsatib o'ting. Inan. Ina jonivor, xaltasini qaranglar. Inan yelin. Tufalan, tufalan. Hali bu sig'irimiz yana shunchalik o'sadi. 1.45 chiqib boradi hozirgi bo'yi. 3 ni 4 ni doğamoncha o'sib boraveradi jonivor. Ikkicha doğdu munajimmi? Munajin. Bolasi munajim. Ikkinchi bolasini xudo xohlasa o'zi bolasi ham sifat vaj bo'lib inan. O'zini xudo xohlasa ko'paychilardan oladi inan. Tufalan, tufalan. Yalpildab yotishini qarang. Inan zot. Jonivor. Toza doğdu 4 kunmi 5 kun bo'ldi. Hali yana endi sutga kiradi bang. 20 chilladan chiqqandan keyin yemni bersangizlar sutni ko'paytirib boraveradi. 7 chillalardan chiqib yirib boradi, qarang eydi o'zi. Aka qaranglar, sig'ira qaranglar. Bo'ylana qaranglar. Kami 1.45 chiqib boradi. Necha so'mdan kelishtirib berasiz buni? Bahosini keladigan bo'lsak 35 million so'm. Черный пёстрый порода dan Ikkinchi bolasi, ikkinchi bolasi. Doğganına 5 kun bo'ldi. Ava. O'nini azon kechi yemini beradilar, 10 litr sut talab etadilar. Yuvoshlikini gap bo'lishi mumkin emas. Inan men qaysam inan Tufalan, tufalan. Yeyib yotdi. Necha so'm qaytib beramiz? 2 million so'm pul qaytaman. Ha, bularni ham bering iste'molni pulini. Sifatini qarang, molni balandligi. 2 million so'm kamlik ekan zamat. Balandligi, molni hamma vaksinatsiya qilingan. 5 million qayting bir videoda bir. Necha mol 3 million so'm chiqardik pul yine. qaytaman. 5 million so'm qaytasiz. 3 million so'm qaytaman. Yo'q, kelishtirib bering 4 million so'm gapingiz sinmasin, kim yaqindan bo'lsalar telefon etsizlar. Esa keyin qaytib berasiz. Keyin 31 dan kelishib. Qo'l qayri qaytib, доставка etib, to'g'ri uyine tushiramiz. Xudo xohlasa shu narsalar endi nasib etsa sutga kirgandan keyin yemini berib qarashgan aytadigan odam 15 litr ham sut olib biladi. Yana ikkinchi bola. Kami 10 pisantli. Hali yana sutga kiradi jonivor. Gelib ko'rib ustida yana savdosini aytaverasizlar. Kichkina mol emas, bo'yi 1.40 dan 1.45 gacha. Molni 10 sifati. Nomerli molimiz. Mashinalar- Yerini qaranglar. Mashinalar o'tdi qaytdi sal yana bezovtalanib yotdi. Molni sifati nasidan umuman gap Gap bo'lishi mumkin emasdan mola qarang. Ina. Ko'ramiz. Inan mol. Moling bormi desa, bor deb boq demayizdan inan. Sifatini qarang. Inan. Ko'ramiz. Черный пёстрый порода kelib ustida yana savdosini aytaverasizlar. 10 litr sutidan kamida chempion sig'ir, xudo xohlasa. 31 million so'm. Inan. Sifat. Savdosini aytaverasizlar. Bu safarki dim yani tashimiz dedik-ku, bomba deb. Xudo Inan xohlasa. Vazani zo'ri. Zot narsa, o'rtoqlar. Akka keyin. Yurtdoshlar, navbatdagi molimiz 11 nomerli molimiz bo'g'oz variantlardan semental порода. Birinchi tug'ish haqi bu, to'g'rimi? Birinchi bolasini, ha. Birinchi balasi. Bu hali uncha yelin netmagan ku bu. Necha oylik bo'g'oz bu? 2 oy bo'lgan bunga. Ha, 2 oy bo'ldi 2 oy qo'yilgan. Bo'lib tug'ilgan. Endi xudo xolasa Yaldirab boshlagan jonivor. Endi o'zgarish yaxshi. O'zgarishine gap yo'q. Yer bo'yina qolib ketgan bo'lsa, olgan odam boqdi. Mola kelmadi axir. Bundan keyin qaytalamadi. Qaytalamagan. Buni oladigan odamga videosini tashlab ber desalar, videosi ham bor. Semental qo'yilganligi. Semental o'kizdan chiqqan jonivor. Semental o'kizdan chiqqan, o'zi ham semental, bon firmadan kelgan emas. Molni sifatini qarang. Jonivor. Birinchi tug'ish narsa. Tufaram. O'kizning jonivor. Bunga qarang, bismillah. Ina. Muqqat min durishini qaranglar, bir xil stoykada. Ina. Tufaram. Hazrat bu sipalasanız o'kizning molda o'zgarish yaxshi. Mol bo'yna qolib ketgandan keyin 2 oy bo'ldi-ku. Hava. O'zgarish o'zingga seziladi-ku. O'zini o'zi yalab boshlaydi, Hava. yalab boshlagan. Yalanib o'zgarishi yaxshi, bunga qarang. Lekin Tamam, molni tamam. bir narsasi bor. Molni hozirgi kasallikda pisantini beraman, любой joyga masalan olib, отдельно qo'yib, molni ko'p bermaylar oladi-ku. Hava. Olib qo'shib qo'yib o'tirmanglar, to'g'ri qo'shib beradilar. Vaksina dermatitniki ham, o'simlikni ham aytilgan. Qayta-qayta ikkidan aytilgan. Molni sog'lomligi shuning uchun inan o'ynab turgan Semental sog'lom порода. emas. Mo'g'ana quvvat atib bilmaydi bir bola. Molni Durishini sifati qaranglar. O'zi ham baland narsa ekan, ha, kami 1.45 chiqadi bu shu durishimdan. Sifati zo'r. Xudo xolasa Qarang, sog' omon tug'ib chiqsa, yana inan vazn eng zo'ri. Puli necha so'm buni puli? Buni bahosidan keladigan bo'lsak, bahosi 31 million so'm. Kelishib beradi, 2 oylik ekan 30 bola. Million so'm. 30 dan necha so'mga aytamiz? 29 million so'm. Men endi 25 deb boshladim, ko'proq qaytib bering buni. 28 million so'm ana. Ya sen 25 million. 20 2 oy bo'g'oz deb 27 million so'm. Endi hisoblang IBANni. Necha so'm qaytganimni. Kalkulyator. Ay, aytilishi bo'laveradi axir og'am. Qani bu 6 oy 7 oylik bo'lganda 30 million desangiz ham ziyoni yo'q. Og'a, bu zengini pastki deyishdan yuqoriga bekib chiqib bo'lmaydi-ku. Qaytirasan Sabr buni. etsang sabrni teyi oltin dedi. Inonga 25 ga bering buni. 27 million so'm kimga yoqadigan bo'lsa, 2 oy bo'lib o'tdi. Xolosalar endi buni yana shu bir oy davomidan keyin o'ziga tekshirtirib ko'rsalar bo'ladi. Lekin qo'yilgani, avvalambor Xudo qo'yilgani haq. Lekin buni olib ko'p odamlar et qoni semiz bo'lgandan keyin so'ymaqa bo'ladi demasizlar. Bu qo'yilgan vaz bu. Ko'p odam semiz, to'g'ri so'ymaqa bo'ladi, bir oy bo'lgan bo'lsa, chiqdimi yo'qmi deb o'tirmay, netmasizlar deyman-a. Ma Bu qarang, bo'g'ozmi, sizga emas, yo'qmi meniki de? emas, yana 1 so'm qayting, ana 26 million so'm kelib ko'rib olaveradilar. Men necha so'm dedim? 27 million dedim. 27 dedingiz. Shuni ichida 1 million so'm доставка qayting. Aytaman ana. Доставка ni aytmang, hammada mutu доставка. Доставка Pulni qayting buni. Mashinam havoda yurmaydi-ku. Pulni qaytib bering buni, 1 so'm demang endi. 27 million so'm dedim. 25 demedim og'a. 26 million. 500 demang. 500 ni aytmayinmi? 1 million tekiz. Altınlar kime yaqadan. 26 million so'm, o'rtoqlar. Lekin bo'g'oz bo'lib chiqqanidan, bo'g'oz bo'lib chiqsa-ku, mol 35-40 million so'm bo'ladi. Hozirgi Xudo данный xohlasa. Momentda qisirni bozorga chiqsam ham undan ziyoddan sotib bilaman, qisirda sotsam. Semental порода yana, o'rtoqlar. Avvalan Zot xudo. narsa. 10 11 nomerli molimiz. Buni ichida bo'lmagan taqdirimda ham hozir men bozorga chiqib sotganimda undan ziyod sotaman, lekin mol buqa qo'yilgan. Haqiqiy qo'yilgan narsa. Biz obunachilar, 12 nomerli molimiz, xudo xohlasa navbatdagi molimiz bo'g'oz variantlardan semental порода tufalami yetilibdi o'zi bang. Xudo Hafta xohlasa. olam ekan bu. Hafta oladigan bo'lsam, maqidan bizi chiqaman da turibdi bola. Tufalam. Oyi kuni yaqinlashib pishib o'tiribdi. Sementalni shoxli beda tug'ilgan varianti inan. Tufalam. Birinchi bolasini ina. Birinchi tug'ishmadi. Inan buni yuvashligi. Birinchi bolasi. Dog'ma avval. Inan buni. Bismillah. Inan. Tufalam. Bunga qarang. Mana endi ay Xaltaga janivor. qarang. Baraka ozgina. Hozir ham 10 litr suti bor molni yelinini o'tib turibdi jonivor. Lekin mol bu yana yelin yuboradi jonivor. Hali iyinda xudo xolasa ina. İyi chekkan vaqti doğadi, yuveradi bo'ladi ha. Bunga qarang ina. Tufalam. Kalta tut. Yana. Canavar. Ondan yukarıda süt beradi bu narsalar, xudo xohlasa. Xudo nasib etsa, yana. Yuvashlikini, iynan bunga qarang yana. Mıkkat milang. Lekin canavar. ko'p odam buni зазор ina qarang buni. Ko'rdingizmi? Hali bu do'g'amoncha Mana. neden yeli yuboradi bu canavar. To'g'ri ishiradon keladi buni yelini. Canavar. Birinchi bolasini 9 oy to'liq doldi. Aha. Bu 10 günlük işi bor. Uzoqlasa, bo'lmasa raqamda Uzoqlasa, o'zishi lekin icham simentalak qo'yilgan. mumkin. Simental o'kizdan chiqqan. Havan. Falan duruşlarına qaranglar, yog'indilarına qaranglar canavar. Soskelerini aylantirib arkasına. Yine yüzünü Paltarga tuttu. qaranglar. Ozgina chiqib bo'ldi. Falan, falan. Falan, falan. Kikdin canavar. Necha so'm aytamiz endi buni? Buni bahosini kelsak, Hurmatbek, buni istoriyasini aytib o'taylik. Icham simentalak qo'yilgan. Xudoyim endi kimni nasibasi bo'lsam, qani ikkini doğup bersa Xudoyim. Qonina qarang buni, qonina. Qonina. Canavar. Qonini kattaligini qaranglar. Qonni rost ikkini doğup bersa olgan odam baxti. Lekin buni enalari ikkidan doğgan. Falan. Shuni doğup bolalari bor, ha. Bahosina keladigan bo'lsak, bahosi 42 million so'm. Necha so'm tushamiz? 42 million so'm, 2 million so'm qaytaman, tap-tekis 40 million so'mga beraman. Katta molda katta скидка ating 2 million nima bo'ladi Yana qarang asamada? 40 million so'mga simentalni oy kuni pishgan vashku. Doğgandan keyin u pullarga bizani üzerimizdan berib bilinmas. Mayda chuyda 8 milliondan ko'proq qayta olasiz. Men qayting deb aytmay qoling, 5 ni tekis qayting, 37 million so'm. Yo, 37 million so'm bo'lsa menga aytsalar, o'zim peshonama Ab xalqam beravering arzon Xalqam bor. Xalqam beramiz. Lekin axir hozir yeyishirdan hamma 7 ming 8 mingdan yem olib boqib o'tirgandan keyin kunjaradan vajni xalqam yaxshi biladi-ku bahosini molni. Lekin mol birinchi doğuşunda 15 dan pastdan sut beradi vaja emas. Hali inan ham simentalni ham sut ham go'sht uni olish vaji. Yuvoshliklarini, dapin so'zini bilmaydi. Soskalarini qarang, inan oppoq inan. Pishib o'tirgan emas. Qaytib bering buni, 2 million. 5 ni qayting, bir azali necha ikkinchi aytishim bor. 5 namalab bilinma, o'zi hamma molimda yaxshi qaytarding. Qayting buni ham. Ana 2 million so'm hech narsa bo'lmaydi katta mollar. 2 million so'm hech nima bo'lmaydigan bo'lsa, 3 million so'm qaytib beraman. Doğandan keyin masalan 3 demay ko'rinani mana oqqachib bu yolg'onni aldashtirib bahoni qayt degan gapi eshitmayajasiz yog'am. Qayting buni bahosini. 3 million so'm Necha laqqasangiz ham foydasi yo'q. Pulni qaytib bering. Doğandan keyin 37 million so'm. Yo'q, 37 million so'm men o'zim topib beradilar. Ha, siz xalqam beravering. 37 million olaman. Jonda 5 vaziyatli. Ha, xalqa bersangiz Nechadan olaman olsa devermang, bo'lsa, o'zingiz o'ylamang, xalqdan o'ylang, Evet, qaytib endi bering. xalqni o'ylab sotamiz. Birinchi navbatda xalq olib xayr topsa, üzerimizni xalq bo'ladigan bo'lsa, ertaga bir kun biza sataman degan vaqtda biza borib qo'ldan. Bering esa shuni yana aytmang. Bo'ldidan axir bunchalik pula 37 Qayting 5 ni. Bitta don bahosi boshqa savdosi bo'lmaydi. Bu yana qarang, meda chuda qaytmadi degan gap emas. Oxirgi bahosi 38 million so'm. Doğandan keyin telefon etib doğuq qolsa 38 million berasizlar deb telefon etmasizlar. 2 kun, 3 kun ichida kimni nasibasi bo'lsa, ana yana 38 million. Esa Oy kelgandan keyin dunyo. baribir qaytib berasiz. Xudo Bu xohlasa. Доставка degan, qo'l xayri degan. Aytmang mana u narsa, bab bo'ladi u narsa. Taqi taq bo'ladi u Aylandan narsa. keyin ana keyin odam bilan gaplashamiz. 38 million so'm o'rtoqlar. Yetilib turibdi tayyor narsa. 10 kun olmaydi. Simental lekin içinden чистый 100% simentalli bormi? Avval ham xudo. Sog' omon doğay. Ikki bo'lsa, вообще boshqacha. Dim baxtlarimiz. Xo'sh, aziz yurtdoshlar, mollarni kelib ko'rib, ustunda yana savdosini aytib olaverasizlar. Mol ko'p xullas. Qolgan savdolari ustunda. Доставка Xorazm, Qoraqalpog'iston bo'yicha mutlaqo bepul. Kelib ko'rib, mollarni 100% pisandlisini olaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.